Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan Doniyor Rich. Bugun Free Fire'ga kirsam, magazin эстафеты chiqibdi. Такой тайный magazinga o'xshagan narsa. Bu o'zini animatsiyasi. Shu главный набор. Yaxshi, lekin ustidagi bilan boshidagi yoqdi menga. Emotsiya, sumka, набор lar yana qanaqadir. Emotsiya, emotsiya, стенка, yana nimadirlar. Оружие larga skin bor ekan. Hop, birinchi bo'lib главный приз olamiz. Keyin menga ham набор yoqdi, ham скидка degan bu yana ham. Buni olamiz и manga что tavsiya berishdi. Arzonroq tushishi uchun bu ham bittasini olib kerak ekan. Hop, mana shuni ola qolamiz. 936 алмаз получить промокод. Oh, бля. Hop, qaysi? Uh. Uh. Вообще arzonga tushyapti-yu. Hop, buni o'chirib yaxshiroq nimadir olsak-chi. Emotsiyasini olamiz o'zi. Vau. Вообще arzonga tushyapti. 80% скидка mana shu hamma olayotgan narsamizga. Ikkita набор, bitta o'zini emotsiyasi. Давайте. Wow. Mana ustidagi yoqdi menga mana shu набор. Wow. Wow. Okey. 147 ta алмазимni yana qaytarib berar ekan. Qaytarib qani 147 ta алмаз qaytarib beradi. Kimdir mana shuni ishlatsa, вообще lekin bomba narsa chiqazibdi lekin. Тайный magazindan ham zo'r deb o'ylayman lekin. Hop, алмаз ni ishlatdik. Nima bu? Mayli. Endi keyin ko'ramiz. Hop. Hop. Nima deysizlar? Zo'r ekan. Endi emotsiyani ham ko'raylik. Emotsiya. Qo'yamiz. Chegou a Ha, zo'r ekan lekin. Yoqdi menga. Hop, like, подписка bosish esdan chiqmasin. Kimga arzon donat xizmati kerak bo'lsa, bemalol aloqaga, Telegramdan aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Sizlar bilan Doniyor Rich bo'ldi. Keyingi videoni ham kutib qolinglar.